بسم الله الرحمن الرحيم. القول المفيد، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. وقول الله تعالى: ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. الله تعالى تغابن سورة 11 آيات تجسوز. وكم دكم الله كيمان كيلترسا الله أنين قلبنا هدايات قلده. Yani kimi ki Allah'a işense, Allah'a bağlansın, bütün sahalarda Allah-u Teala onu daim hak yolge hidayet kılırdı. Kale al-kametu, al-kametti ki, huve raclu tusibuhul musibetu. O, başıge musibet kiledigen bir kişidir. Feya'lemu enneha min indillahi. Bu musibet Allah tarafından ikenliğini biledi. Feya'rda ve yusallimu. Ve Allah'ını kaderine razı buladı ve teslim buladı. Mana şu insanını men yu'min billahi yehdi kalbehu diye ayetke düşedigen insan diyettiler. Şerhi Kavluhu Teala ve men yu'min billahi men ismi şartin cazim. Men cazim kılıcı şart ismidir. Ve fi'lu şarti yu'min. Şartning fi'li ise yu'mindir. Ve cevabuhu yehdi. Cevabı yehdidir. Şunun için yu'min bana meczum bol yaptı, sakin bol yaptı, yehdiye meczum bol yaptı. Yehdi naqsil bagandığı için onun meczumligi harfi illatı sakit buluşligidir. Vel muradu bil imani billahi hula al imanu bi qadarihi. Bir de Allah'a bagan imandan murad Allah'ın kaderige iman keltirişliktir. Deyaptı. Yani bu bir temsili bu. Ayet bu bölümde mutlak bo'lganligi uchun mutlaqdir. Faqatgina qadariy masalalarda emas, e'tiqodiy masalalarda ham, haq botil masalalarida. Kimiki Allohga ishonib, Allohdan so'raversa, Alloh taolo hidoyat qilaveradi. Bütün masalalarda bu qoida kulliyadir. Qalbuhu yahdi qalbahu, Alloh taoloning qalbini hidoyat qiladi, yarzuquhu at-tumaninata, Alloh taoloning qalbiga xotirjamlikni rizq qilib beradi. Va hazi yadulu ala anna al-imana yata'allaqu bil qalb. Bu oyat dalolat qilyaptiki, iymon qalbga bog'liq bo'lar ekan. Iymon qalbda ekan demayapti. Qalbga bog'liq bo'ladi deyapti. Iymon qalbda bo'ladi desa bo'lavorardi. Fa izahtadal qalbu ihtadal jawarihu. Qalb to'g'ri yo'lni topdimi? Butun jawarih, jarihalar, butun a'zolar ham hidoyatni topadi, to'g'ri yo'lni topadi. Liqavlihi sallallohu alayhi va sallam, payg'ambarimiz alayhisalomning Buxoriy va Muslimda kelgan hadisiga ko'raki, inna fil jasadi mudghatan, albatta jasadda bir go'sh parchasi bor. Iza saluhat saluhal jasadu kulluhu. Agar bu parcha solih bo'lsa, tuzalsa, jasadning hammasi tuzaladi. Va iza fasadat fasadal jasadu kulluhu, agar bu buzulsa bütün jasad buziladi. Ala va hiyal qalbu, bilarki albatta u qalbdir. Qavluhu qala alqamatu, alqama aytdiki huwa min akabiri tabi'in, u tabi'inlarda kattalardandir, ya'ni salaf solihlardan. Qavluhu va rajlu tusibuhul musibatu, u boshiga musibat keladigan bir kishidir. Oyatda qasd qilingan kishi. Va tafsiru alqama haza min lazimil iman, alqamaning bu tafsiri iymonning lozimlaridandir. Lianna man amana billahi alima anna taqdira minallohi. Chunki Allohga iymon keltirgan kishi taqdir Allohdan ekanligini biladi, fayarda va yusallimu, rozi bo'ladi va taslim bo'ladi. Fa iza alima anna al-musibata minallohi itma'anna al-qalbu wartaha. Va inson musibat Alloh tarafidan ekanligini bilganda qalbi xotirjam bo'ladi va rohatlaydi. وَلِهَذَا كَانَ مِنْ أَكْبَرِ رَاحَةِ وَالتَّمَانِينَةِ الْإِيمَانُ بِالْقَضَاءِ وَالْقَدَرِ. Şunun için kaderge ve kazage iman keltirişlik kalbinin en katta rahat ve hatır cemliğinden buldu. Kalbinin en katta hatır cemliği ve rahatı bu kader ve kader ve kazage iman keltirişliktir. Metinde hadis kele yaptı ve fi sahih-i muslim, Müslüm'nin sahihinde An Abi Hurayra radhiyallahu anhu, Abu Hurayra'dan rivayet kılındı, Allah razı olsun o kişiden. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal,
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilarki, isnatani fil nasi huma bihim kufrun. İkita amal bor insonlarning ichida, bu ikkalasi ular uchun kufrdir. Ya'ni kufr amalidir. At-ta'nu fil nasabi, nasabga ta'na qilishlik, bir inson nasabiga til uzatishlik, haqorat qilishlik va niyahatu alal mayyit va o'likka yig'lashlik. Sharhi qavluhu fi hadisi Abi Hurayra, Abu Hurayraning hadisida keldiki, isnatani ikkita narsa bor mubtado bo'lyapti va savvagal ibtida bihi at-taqsim. Isnatani aslida nakiradur. Mubtado bo'lmaslik kerak. Lekin taqsim uni mubtado bo'lishligini joiz qilyapti. Taqsim qilishlik. Aw annahu mufidun lil xususi yoki u xususni ifoda qiluvchi bo'lganligi. Ya'ni umumiy bir ikkita narsa emas, balki xususiy ikkita narsa deb. Chunki bilasizlar, nakira mubtado bo'lishligi uchun qandaydir birorta narsa bilan xoslangan bo'lishlik kerak. Isnatadin, isnatanida shunday bir taxsis bor, xoslanishlik bor. Qavluhu bihim kufrun insonlarning ichida insonlardagi kufrdir bu dedilar. Alba'u yahtamilu an takuna bima'na min. Bu yerdagi ba minni ma'nosida bo'lishligi ham ehtimol qilinadi. Ay huma minhum kufrun. Ya'ni bu ikki amal insonlar tarafidan Allohga nisbatan kufrdir degan ma'nosi ham bor va yahtamilu an takuna bima'na fi. Fi degan ma'noda bo'lishligini ham ehtimoli bor. Ay huma fihim kufrun. Bu ikkita amal ularning ichida, insonlarning ichida ularning kufr amalidir. Qavluhu kufrun ay hatani al-khoslatani kufrun. Ya'ni shu ikkita xislat, ikkita amal kufrdir. Va la yalzamu min wujudi khoslatayn min al-kufri fil mu'min an yakuna kafiran. Mu'minda kufrdan bo'lgan ikkita xislatni vujudidan uni kofir bo'lishligi lozim bo'lmaydi. Kama la yalzamu min wujudi khoslatayn fil kafir min khisal al-imani. Kofirda iymonning xislatlaridan ikkita xislat vojib bo'lishligida vujudidan uni mu'minligi lozim bo'lmagandek. Kal hayyai va shaja'ati va karami. Masalan bir kofirda hayo bor, uyatmoq, shijoat bor, shijoatli va karam saxovatlidir. Endi bunday xislatlar bular iymoniy xislatlardir. Bularda borligi an yakuna mu'minan uni mu'min bo'lishligini lozim qilmaydi. Qala Shayxul Islom Ibn Taymiya rahimahulloh. Shayxul Islom Ibn Taymiya rahimahulloh aytdilarki, bi xilofi qawli Rasulilloh sallallohu alayhi vasallam. Rasulullohning mana bu so'zini xilofida baynar rojli va shirki val kufri tarkus solati. Kishi bilan shirk va kufrni o'rtasida namozni tark qilishlik bordir. Fa inna huna ata bi al adalati ala al haqiqati. Ya'ni yuqoridagi narsa nasabga ta'na qilishlik kufr deyildi va o'likka dod faryod qilib yig'lashlik kufr deyildi. Bu amalni qilgan odam kofir bo'lmaydi. Lekin namozni tark qilgan odam kofir bo'ladi. Nimaga? Chunki bu yerda namozni masalasida val va shirki val kufri deb kufr bilan shirki alif lomni keltirdi. Alif lom esa haqiqatga dalolat qiladi. فالمراد بالكفر هنا الكفر المخرج عن الملته. Shuning uchun namozda to'g'risidagi kufrdan murod millatdan chiqaruvchi kufrdir. Bi xilofi maji kufrin nakiratan. Kufr kalimasini nakira kelishligini xilofida. Fala yadullu ala al-khuruj an al-islam. Nakira bo'lgan kufr islomdan chiqarishlikka da'vat qilmaydi. Lekin bu qoidaga kulli emas. Ba'zan kufr kalimasi alif lom bilan keladi, lekin kichkina kufr qasd qilinadi. Ba'zan kufr kalimasi nakira keladi alif lomsiz, lekin kattaga dalolat qiladi, katta kufrga. U yeriga qarab o'zgaradi. Qavluhu at-ta'nu fi nasab, nasabga ta'na qilishlik degan so'zi ay al-aybu fihi, ya'ni nasabni ayiblashlik. Bir odamni nasabini, ajdodlarini haqorat qilib pastga urishlik. Aw nafyuhu yoki inkor qilishlik. Sen nasabing yo'q, sen nasabsizsan, sen nasabing buzuq, zinodan kelgansan, fohishani bolasisan deyishlik. Fa haza amalun min a'malil kufri, bu kufr amallardan bo'lgan amaldir. Kofirlarning amali bu. Mu'min odam bu ishni qilmaydi. Ikkinchisi qavluhan niyahatu alal mayyit, o'likka faryod qilib yig'lashlik. Ay ayyabikiya ayyabikiya al-insanu alal mayyit bukan ala sifati nawhin. Ya'ni o'likka bir inson
dod faryod qilishlik sifatiga ko'ra yig'lashligidir. Nauhil hamam. Ya'ni xuddi masalan kaptar, kabutar g'urullab, g'uvullab nima qiladi? Shunga o'xshab. Lianna haz yadullu ala tazajjuri va adami sabri. Chunki dod faryod qilib yig'lashlik Allohning qadarini, Allohning hukmlarini jerkishlikka va sabr qilmaslikka dalolat qiladi. Albatta, bandani haqqi yo'qki Alloh taoloning qonunlariga qarshi Allohning qonunlarini, hukmlarini, qadarini jerkisa. Fa huwa munafin li sabril wajib va bunday holat esa insonga ustida vojib bo'lgan sabrga qarshi keluvchidir. U sabr qilishi farz edi. Sabr qilish to'g'riga Alloh taoloni jerkiyapti bu. Va hazil jumlatu hiya shahidu lil bab. Mana shu jumla bu bobning shohididir. Ya'ni o'likka yig'lashlik, qadariga qarshi chiqishlikdir. O'likka yig'lashlik mutlaqo emas. Yuqorida keldi, ko'z yoshi to'kiladi, sal ozgina ovoz chiqib ketadi, uni zarari yo'q. Dod faryod solib yig'laydi, ovozni ko'tarib. Mana bu narsa qadariga qarshi chiqishlikdir. Hadisda mana shu bo'limi, an-niyaha bo'limi bizning bobimizga tegishlidir. Va nasu halal musibati ala maratiba arba'in. Insonlar musibat holatida 4 ta martabaga bo'linadi. 4 xil holatda bo'ladi. Al-ula birinchisi tasaxxutu yomon ko'rishlik. Musibat kelganda yomon ko'radi. Wa huwa imma yakuna bil qalbi kan yaskhata ala robbihi va yaghdab ala qadarillahi alayhi na'uz billah. Bu qalbda bo'lishligi mumkin, Robbisini yomon ko'rib, Robbisini qadariga g'azab qilib, nimaga Alloh menga bunday qildi? Nimaga Robbim menga bunday qildi deydi, na'uz billah. Erkalayapti-da bu endi dunyoda, oxiratda titraydi, qaltiraydi bu banda. Jahannamda yonganda biladi uni bu qilg'ilari qanchalik qiymatga tushganligini. Va qad yuaddi ilal kufri. Bunday holatlar ba'zan insonni kufriga olib boradi. Qola ta'ala Alloh subhanahu va taolo Hajj surasi 11-oyatda aytdiki: "Va minan nasi man ya'budulloha ala harfin." Insonlarning ichida Alloh taolaga bir taraflama ibodat qiladigan kishilar bor. Ya'ni tarafkashlik qilib, u tarafdan bu tarafga o'tib ibodat qiladiganlar bor. Fa in asabahu khayrun itma'anna bihi, unga yaxshilik kelsa xotirjam bo'ladi. Va in asabathu fitnatun, agar unga fitna yetib qolsa inqalaba ala wajhihi, unda yuz o'girib ketadi. Daro teskari bo'lib ketadi. Teskarisiga aylanib ketadi. Xosirat dunyo va oxira, ular dunyoda ham oxiratda ham xusronga qoldi, zararga qoldi deyapti Alloh taolo. Dunyo oxiratda xusronga qolganlar ular kofirlardir. Va qad yakunu billisani, va bu qadarga qarshi chiqishlik ba'zan faqatgina til bilan bo'ladi. Qalbda bo'lmaydi. Ka duoi bil vayli va suburi va mashbaha zalik. Vayl va subur to'g'risida duo qilishlik va shunga o'xshagan narsalar duo qilishlik. Menga vayl bo'lsin, ey shurim qursin, ey halok bo'lay, ey o'lmasam deb badduo qilishlik. Faqatgina tilda bo'lyapti. Buni misoli, masalan, ba'zi xotinlar bor, o'limga borsa, dod faryod qilib yig'lashaveradi. Lekin qalbida hech qanday huzun ham yo'q hattoki. Faqat odat bo'lib qolganligi uchun yig'laydi xolos. Va qad yakunu bil jawarihi, ba'zan jorihalar bilan bo'ladi, a'zolar bilan bo'ladi qarshi chiqishlik. Kallatumil hudud, masalan, betiga urishlikka o'xshab, yuziga urishlikka o'xshab, yuziga uradi, o'zini o'zi uradi. Va shaqqil juyub va yoqalarni yirtishlik, va natfi shu'ur, sochlarni yulishlik, va mashbaha zalika va shunga o'xshagan johilona kufr bo'lgan amallar. Aslan ikkinchi holat, ikkinchi martaba as-sabru, sabr qilishlikdir. Va huwa kama qala sha'ir, bu sabr esa shoirning aytganidekdir. As-sabru mislu ismihi murrun mazaqatuhu. Sabr otiga o'xshab uni ta'mini olishlik achchiqdir. Mazaqatuhu uni ta'mini olishlik, uning ta'mi, uning tadi achchiqdir. Lekin avaqibuhu ahla minal asal. Lekin sabrning oqibatlari esa, natijalari esa asaldan ham shirinroqdir. Fayara al-insanu anna hadha ash-shay'a thaqilun alayhi wa yakrahuhu. Inson bu narsani o'ziga og'ir deb ko'radi va yomon ko'radi. Lakinnahu yatahammaluhu wa yatasabbaru. Lekin tahammul qiladi, chidaydi va sabr qiladi.
Ya'ni musibatni albatta hech kim yaxshi ko'rmaydi. Musibat hammaga og'ir keladi, lekin bu odam sabr qiladi. Walaysa wuquhu va adamuhu saban indahu. Albatta, bu musibatni borligi, yo'qligi unga barobar emas. Bal yakrahu haza, balki u musibatni yomon ko'radi. Walakinna imanahu yahmihi min as-sakhati. Lekin uning iymoni qadarni yomon ko'rishlik yoki na'uzu billah Allohni yomon ko'rishlikdan himoya qilib qoladi. As-salisatu 3-chi martaba ar-rido, rozilikdir. Va huwa a'la min zalik, bu oldingisidan ko'ra oliyroqdir. Sabrdan ko'ra balanddir. Ya'ni sabr qilib turib rozi bo'ladi. Va huwa yakuna al-amrani 'indahu sawa'an binisbati li qada'illahi va qadarihi. Bu rozi bo'lishlik martabasi shundayki, bu ikkala ish bu insonning nazdida Allohning qazosiga nisbatan barobar bo'lishligidir. Allohning qazosi va qadariga nisbatan. Ya'ni hayotga nisbatan emas, voqelikka nisbatan emas. Masalan, bir o'g'lingiz bo'lsa, solih inson bo'lsa, o'lib qolsa, voqelikka qarasiz, albatta uni o'lmagani yaxshi. Uni o'lishligi siz uchun katta bir zarar, zohiran voqelikka qarasiz. Lekin Allohning qadari e'tibordan qarasiz, barobar. Uni borligini ham Alloh taolo qadar qilgan edi, yo'qligini ham Alloh taolo qadar qildi. Allohning qadari bu, o'sha tarafdan qarasangiz barobardir. Va in kana qad yahzanu min al-musibati, bu rizo martabasida bo'lgan inson agarchi musibatdan xafa bo'lsa ham, siqilsa ham, lekin baribir Allohning qadaridan rozi bo'ladi. Lannahu rajulun yasbahu fil qada'i wal qadari, chunki bu odam qazo bilan qadar ichida suzib yurgan odamdir. Ayni va yanzilu bihil qada wal qadar fa huwa nazilun bihi. Qazo bilan qadar uni qayerga tushursa shu yerga tushadi. Ala sahlin aw jabalin. Ya'ni bir tekis yerdami, tog'dami qayerda bo'lsa, indamay tushiradi va rozi bo'laveradi. In usiba bi ni'matin aw usiba bi ziddiha. Ya'ni ne'mat bilan musibatlanadi yoki ziddi bilanmi? Alloh taolo ne'mat bersa ham haddan oshib ketmaydi, ne'matni olsa ham haddan oshib ketmaydi. Lekin bu deganni to'g'ri tushunishlik kerakki, hammasi bir xil degani emas. Alloh taolo sizga bir ne'mat bersa, unga ham o'zingizni bir xil tutsangiz, masalan, farzand ko'rdingiz, hech xursandligingizni izhor qilmadingiz. Farzandingiz o'ldi, hech xafaligingizni izhor qilmadingiz. Bu go'zal narsa emas bu. Qabih narsa bu. Bu soxtakorlik. Bu joiz emas bu narsa. Mana payg'ambarlar ham farzand ko'rsa xursand bo'lishyapti, farzandi o'lsa yig'layapti. Albatta, siz holatlardan ta'sirlanasiz, lekin undan keyin islom iymon sizni buyuradiki, sabr qil, rozi bo'l, shukr qil, itoat qil deb. Fal kullu 'indahu sawa'un, butun holat uning uchun barobardir qadar e'tiboridan. La li'anna qalbahu maytun, yo'q, uni qalbi o'lik bo'lganligi uchun emas. Bal li tamami ridohu bi robbihi subhanahu va ta'ala. Balki bu inson Robbisiga roziligi mukammal bo'lganligi uchun shunday qiladi. Yataqallabu fi tasarrufati Robbi azza va jalla. Robb azza va jallaning tasarrufatlarida, boshqaruvida qayerga boshqarsa shunga ketaveradi. Alloh taolo nimani qadar qilsa hammasiga rozi bo'lib xursand bo'lib ketaveradi. Walakinnaha indahu sawa'un, lekin bular hammasi bu insonning nazdida Allohning qadar e'tiboridan barobardir. Iz innahu yanzuru ilayha bi'atibariha qada'un li robbihi. Chunki inson bu narsalarga Rabbisining qazosi e'tiboridan qaraydi. Va hazal faruqu bayna rido va sabr, bu rizo bilan sabrning o'rtasidagi farqdir. Sabr qiladi va rozi bo'ladi. U sabrda ham savobini oladi, bu odam rizoni ham savobini olyapti. Faqatgina sabr qilgan odam esa rizoni savobini ola olmaydi. Ar-robiatu 4-chi martaba ash-shukru, shukr qilishlikdir. Pastdan tepaga qarab ketyapti mana. Va huwa a'la al-maratibi, bu martabalarning, darajalarining eng oliysidir. Bu odamda sabrda ham savobi bor, rizoni ham savobi bor, shukrdiki ham bor. Va zalika an yashkurallaha ala ma asabahu min musibatin. Bu esa Alloh taolo uni boshiga musibatdan tushirgan narsaga shukr qilishligidir. Inson Alloh taolaning bergan musibatiga shukr qiladi. Va zalika yakunu fi ibadillahi ash-shakirin. Bu martaba, bu holat Alloh taolaning shukr qiluvchi bandalarida bo'ladi. Hayna yara anna hunaka masoiba a'zama minha, ya'ni inson bu yerda bundan ko'ra kattaroq, ulug'roq musibatlar borligini ko'radi-da aytadiki,
Türkler dedi ki, battarıdan korusun. Çünkü o şey, battarıdan Allah-u Teala saklasın dedi. Şu halatıya şükür kıladı. Lekin bu şükürdü, pes derecesi bu. Ve anne mesaibet dünya ehvar min mesaibet din. Ve dünyanın musibetleri, dinli musibetlerden göre yengil rak dedi. Ve anne azabet dünya ehvar min azabil ahira. Ve dünyanın azabı ahirette azabıdan yengil rak dedi. Şu taraftan şükür kıladı. وَأَنَّ هَذِهِ الْمُصِيبَةَ سَبَبٌ لِتَكْفِيرِ سَيِّئَتِهِ Bu musibet onu günahlarını kefaratıya sebep durdu biledi. وَرُبَّمَا لِزِيَدَةِ حَسَنَتِهِ Ve bazen bu musibet onu hasanalarını ziyade buluşuya sebepçi buladı. شَكَرَ اللّٰهَ عَلَى ذَلِكَ Şunun için Allah-u Teala'ya şükür kıladı. قَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَمَ Peygamberimiz aleyhisselam ettiler ki مَا يُصِيبُ الْمُؤْمِنِ مَا يُسِيبُ الْمُؤْمِنَ مِنْ هَمِّنْ وَلَا غَمِّنْ وَلَا شَيْءٍ اِلَّا كُفِّرَ لَهُ بِهَا حَتَّى شَوْكَتِّ يُشَاكُهَا Mu'minge hemmun degani bir sıkılışlık, gammun dert ve bir anasa yetse elbette şüler sebebiden onge keffarat kılınadı. Günahları yuvuladı, günahları keşirledi. Hatta ki onge sençiledigen bir tikan ham. Bir tikan kirse kuluge ayağıge Şu yerde eğer kaderge karşı çıkmasa, İslami ahlakta bulsa, günahıya kefaret buladı. Kem ennehu kad yezdadu imanul mar'i bizalik ve bazen de insan, o şey musibetle insanın imanı ziyade buladı. Ve yine başka bir hadiste keltirse yakşı bulardı, bir insanın yaş balası vefat kıyken vakti de, Allah subhanehu ve teala ferişlerden soruyordu, ne dedi kulum dedi, ferişler dedi ki, kulin elhamdülillah dedi. Allah'a hamdlar olsun dedi. Şunda Allah Teala dedi ki, onun için cennette bir üy kuruyorlar. O üyde adı ne? Beytül Hamd diyorlar. Hamd üyüdüp ateyler dedi. Ve şu hadis yani şükür kıyan, musibette şükür kıyan ki açık bir delil. Yani o ne dedi yani o şükür? Yani Allah'ını maktamak dedi yani. Her kendi halette biz Allah'ını maktayımız. Şikayet kılışken, narazı buluşken hakkımız yok ki. Metin, وَلَهُمَا عَنِ اِبْنِ مَسْعُودٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُ مَرْفُوعًا Bukhari ve Müslüm'nü İbn-i Mesud'dan merfu'an kilitirgen hadisleri var. لَيْسَ مِنَّا مَنْ دَرَبَ الْخُدُودِ Yanaklarına, bitlerine uğrayan adam bizden mes deyipti Peygamberimiz Aleyhisselam. وَشَقَّ الْجُيُوبِ Ve yakalarını yırtıp taşıyan kişi bizden mes. وَدَعَ بِدَعْوَ الْجَاهِلِيَّةِ Ve cahilane davaları bilen, dava kıyan, cahilane dualarını kıyan kişi bizden mes dediler. Şerhte, قَوْلُهُ فِي حَدِيثِ اِبْنِ مَسْعُودٍ مَرْفُعًا اَيْ اِلَى النَّبِيِّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَمْ İbn-i Mesud'un hadisinde merfu'an diyeni, yani peygamberimizge merfu, peygamberimizge kütarılgen, peygamberimizge yetkizilgen halette. قَوْلُهُ مَنْ دَرَبَ الْخُدُودَ Yüzüge uğurgen kişiler dedi. اَلْعُمُمُ يُرَادُ بِهِ الْخُسُوسِ Bir de umum böyle yaptı, lakin husus irada kılını yaptı. Ay min ajlil musibet, yani musibet sebebinden. Beti görüyor adam, bazen insanlar hursanlıktan uğradı uzunu. Huni girerse, lakin münceli vaid kemiydi, haram mesul. Makruh buladı. Ya ki bu adam mesela ağrı yaptı, yüzü. Ya kıçışı yaptı, uğru yaptı, ya ki başka bir sebep böyle yaptı. Ama huni girerse, lakin münceli kattığımız, kattığı günahımız. Kavluhu men şakkal cüyüb. Ve yakalarını yırtken kişi dediler. Huve tavukul kamis ellezi yedhulu minhu arrasu. Cüyüb, yani cüyüb caybunnin cemidir. Köylekini o şey baş kiredigen yeri. Yani yakas. Ve zelike indel musibeti. Bu nasıl o şey musibet yırtken de buladı. Tesakhuten Allah'ın kaderine nefret kılıp kıladı bunu. Ve ademe tahammülin lime vaka aleyhi. Başıya vakıya bugün, başıya çüşken neseden. Tahammül kılmasdan, kütarılmasdan, uzunca kütarılmıyman, bardaş kılarmıyman deyip, gazap kılıp kıladır. Qavluhu ve da'a da'a bida'vel cahiliyeti, cahilana davalarını dava kılgen kişi mendenmez, bizdenmez dedi Peygamberimiz Aleyhisselam. Da'va mudafun, bir de da'va muzaf, vel cahiliyeti muzaf ileyhi, cahiliyet ise muzaf ileyhi bunu yaptı. Ve tenazahuna emrani, bir de iki tane ise tartıştı. Alaval birincisi sigatul umum, umum sigası da'val cahiliye. Cahilane, cahiliyet davalarda deyipti, bu umumi böyle yaptı. Lennehu mufradun, muzafun, feya'umu. Çünkü bu
Müfrettür, muzaftır, şunun için umumi bo'ladi. Bütün davolar, bütün cahillerde gapini gapirgan odam, hammasi kirib ketaveradi. As-sani al-qarinatu, ikkinchisi esa qarinadir. Alomat. Li'anna darbal hudud va shaqqal juyub yuf'alani 'inda al-musibati. Chunki yuzga urishlik va yoqalarni yirtishlik musibat yetganda qilinadigan amallardir. Fayakunu da'a bid'a jahiliya 'inda al-musibati. Demakki cahilona da'volarni da'vo qilgan degan narsa musibat haqida bo'ladigan ekan. Va da'a bid'a jahiliyani ikkita sharhi bo'ladi. Biri xususiy musibatgagina tegishli. İkincisi umumi bütün kafirlerin davaları. İkincisi hem doğru. Mislu kavlihim va veylah va inqita'a zahrah. Burada veylah dedi. Ey halak bo'laylik, ey halokat bo'lsin deyapti. Yoki ey belini kesilishligi, suyangan tog'ini kechishligi, belini sinishligi, suyanchig'imiz ketib qoldi deydi. Shular hammasi kafirlerinin sözleridir. Vel evlen turacca hasigatul umum. Yine hadiste evla şu ki umumili sigasını tercih tapışlıgıdır. Musibetke haslamestan kafirlerinin bütün davaları diyenimiz yaşıdır. Vel karinatu la tuhassisuhu karine alamet ise onu umumiliğini has kılalmaydı. Fekunul maksudu bidda'va kullu da'van menşevha el cehlu. Demak, bu hadisdan maqsad shu bo'ladiki, shu da'voda murod manshasi, boshlanishi jaholat bo'lgan butun da'volar. Va zakara hazil asnaf as-salasata, payg'ambarimiz alayhisalom shu 3 ta sinfni, 3 ta amalni zikr qildilar. Li'annaha g'oliban ma takunu 'inda al-masa'ib, chunki bu 3 ta amal ko'pincha musibatlar vaqtida bo'ladi. Va illa yo'qsa fa misluhu hadmul buyut va kasrul avani. Bo'lmasam, ya'ni bunga o'xshagan amallar ko'p, masalan, uylarni sindirib yuborishlik, ba'zida uylarni buzib tashlaydi va idishlarni sindirib yuborishlik va tahribu ta'am, taomni buzishlik, taomni to'kib yuborishlik va nahuhu va shunga o'xshagan narsalarki mimma yaf'aluhu ba'zun nas 'inda al-musibati. Musibat aytganda ba'zi insonlar qiladi shu narsalarni. Va hazi salasatun min al-kaboir, shu 3ta ish hadisda kelgan narsa kaboirdandir, katta gunohlardandir. Va hozir keltirilgan misollar ham musibat vaqtida o'sha jinnilik qilishlik, ular hammasi katta gunohdir. Li'anna an-nabiy sollallohu alayhi vasallam tabarra min fa'iliha, chunki payg'ambarimiz alayhis solom bu ishlarni qilgan odamdan tabarru e'lon qilyaptilar, bezorman deyaptilar. Aloqalarni kesiyaptilar. Va la yadkhulu fil hadisi darbul khaddi fil hayatil adiyati. Hadisga odatiy, oddiy bir hayotda yuzga urishlik kirmaydi. Misli zarbul abi li ibnihi, masalan bu ota o'g'lini betiga ursa, urmagani yaxshi-ku, hadisda man qilingan, lekin urvordi. Mana bunday qattiq gunohkor bo'lmaydi. Qadarga qarshi chiqqan bo'lmaydi bu odam. Lekin yukrahu darbu ala al-wajhi lin-nahyi anhu, lekin yuzga urishlik makruh bo'ladi undan man qilgan qilinganligi uchun. Va kazalika shaqqul jaybi li-amrin g'oril musibati. Shuningdek musibatdan boshqa birorta ish uchun yoqani yirtishlik bu ham boshqa. Ya'ni qadariga qarshi chiqqan bo'lmaydi. Albatta isrof bo'ladi, boshqa bo'ladi, yomon qabehu, lekin qadariga qarshi chiqish emas. Ozon aytdimi? Matn Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qol: "Iza aradallohu bi 'abdihi al-khayra, 'ajjala lahu bil-'uqubati fid-dunya." Anas radhiyallahu anhu dan rivoyat qilindi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, Alloh taolo quliga yaxshilikni xohlaganda unga dunyoda uqubatni, jazosini tezlashtiradi. Va iza arada bi abdihi ash-sharra, quliga yomonlikni xohlaganda amsaka anhu bi zambihi, gunohini sababidan bo'ladigan jazolarni tutib qoladi. Hatta yuafiya bihi yawmal qiyama, uni jazosini qiyomat kunida to'ldirib berishlik uchun. Jazosini qiyomatda mukammal qilib berishlik uchun dunyoda jazo bermaydi Alloh taolo. Mana bu hadis ham mana musibatlarga sabr qilishlikka katta bir targ'ib va tasalli bo'ladigan hadisdir. Sharhi qawluhu fi hadisi Anas iza aradallohu bi 'abdihi al-khayra. Anasning hadisida deyilibdiki, Alloh taolo quliga yaxshilikni xohlaganda Alloh yuridu bi 'abdihi al-khayra va sharra,
Alloh taolo quliga yaxshilikni ham yomonlikni ham xohlaveradi. Walakin sharral murada lillahi taala laysa murodan li zatihi. Lekin Alloh taoloning murodi bo'lgan shar u o'zini zotida murod emas. Ya'ni zotida shar emas u. Masalan, bizni kasal bo'lishligimiz bir shardir. Lekin shu kasal bo'lishligimizni Alloh taolo iroda qiladi. Bu o'zini zotida shar emas. Bidalili qawli nabiy sallallohu alayhi vasallam va sharru laysa ilayk. Payg'ambarimiz alayhisalomning Muslimda rivoyat qilingan mana bu so'zlarni dalili bilanki va shar senga emas, senga mansub emas. Shar bizga mansub. Biz e'tiborimizdan bu yomondir. Alloh taolaning e'tiboridan esa yomon narsa yo'q. Va man arada sharra li zatihi kana ilayhi. Kimiki sharni zoti uchun iroda qilsa, o'shanda u shar uchun bo'ladi. Buni misoli shundayki, siz darsini o'qimayap turgan ukangizni yoki o'g'lingizni urasiz. Urushligingiz qabih narsa, shar, lekin yaxshilikni iroda qilyapsiz. Lekin bu yaxshilikni iroda qilmasdan uradigan bo'lsangiz, albatta u zohiran, botinan har taraflama qabihdir, shardir. Walakin Alloh yuridu sharra li hikmati. Lekin Alloh taolo bir hikmat uchun sharni xohlaydi. Mana hozir aytgan misolimizdek, o'g'lingizni uryapsiz, ukangizni uryapsiz, nimaga? Shu o'qisin, olim bo'lsin, kelajak hayotda qiynalmasin deysiz. Demak, zohiran shar ko'ringan bilan buning orqasida xayr bor. Alloh taolo ham qullariga zohiran shar ko'ringan narsalarni qadar qilgan, lekin tagida hikmatlar bor. Va haynayzin yakunu khayran bi'atibori ma yatadammanuhu min al-hikmati. Demakki, bu shar hikmatni o'zining ichiga olganligi e'tiboridan xayr bo'lib qolyapti. Boshimizga kelgan har bitta sharda bir hikmati bor. O'sha tarafdan qarasangiz, yaxshi bo'lib qolyapti. Qawluhu ajjalalahu bil-uqubati fid-dunya. Alloh taolo u insonga uqubatini, jazosini dunyoda tezlashtiradi. Al-uqubatu mu'axazatul mujrim bizanbihi. Uqubat degani mujrim jinoyatchini gunohini sababidan tutmoq, ushlamoq. Kosumiyat bizalika, ya'ni jinoyatchini ushlab unga jazo berishlik uqubat deyilindi. Lannaha taqubuz zanba, chunki u gunohning orqasidan keladi. Walakinna hala tuqalu illa fil mu'axazati ala sharri. Lekin uqubat degan narsa yomonlikka binoan, sharga binoan muohaza qilishlikka aytiladi xolos. Jinoyatchini ushlab jazo beraman desa, shuni uqubat deyiladi. Qawluhu ajjalalahu bil uqubati fid dunya. Alloh taolo dunyoda uning uqubatini, oqibatini tezlashtiradi dedilar. Kana zalika khayran min ta'khiriha lil akhirati. Mana bu ham yaxshilikka olib ketyapti. Nimaga? Oxiratga kechiktirgandan ko'ra. Ya'ni bizni agar jazoimiz bo'lsa, azobimiz bo'lsa, dunyoda berilgani albatta yaxshidir. Oxiratda ko'rmaysiz uni. Lannahu yazulu va yantahi. Chunki dunyoning azobi, dunyoning jazosi yo'qoladi va bitadi. Qisqa vaqt va yengil, oxiratdagi yo'qolmaydi. Doimiy yoki juda uzun, yo qisqa bo'lsa ham nihoyatda dahshat, juda qattiq. Qolihaza qolan nabiy sollallohu alayhi vasallam lil mutala'inayn. Shuning uchun bir-birlarini la'natlaydigan ikki kishiga payg'ambarimiz alayhisalom aytdilarki, inna azaba dunyo ahvalu min azabil oxira. Albatta dunyoning azobi oxiratning azobidan yengilroqdir. Ya'ni sen hozir yolg'on gapirmagin dunyodagi bir jazodan qo'rqib. Yolg'onchiligimni bo'ynimga olsam, tuhmat qilganligimni bo'ynimga olsam, menga darra urishadi, sharmanda bo'laman, jazolaman deb qo'rqma. Agar yolg'onchi bo'lsang, dunyoda senga jazo berilmaydi, qochib qutulib ketasan, lekin oxiratda azobiga giriftor bo'lasan. Va hunaka khayrun awla min zalik. Bu yerda undan ham ko'ra yaxshi bo'lgan bir yaxshilik bor. Avlo bo'lgan yaxshilik huwa al-afwu aniz-zambi. Gunohni kechirib yuborishlikdir bu. Va haza a'la, bu eng oliysidir. Li'anna Alloh subhanahu va taolo iza lam yu'aqibhu fi dunya, chunki Alloh taolo insonga dunyoda uqubat bermadimi, vala fil oxirati va oxiratda ham uqubat bermadimi, fa haza huval khayru kulluhu, bu butun yaxshiliklar-ku bu. Walakinna ar-rasul sallallohu alayhi va sallam ja'ala ta'jil al-uqubati khayran. Lekin payg'ambarimiz alayhisalom uqubatni, jazoni tezlatishlikni yaxshilik deb sanadilar. Bi'atibori anna ta'khur al-uqubati ila al-oxirati ashadd. Uqubatni oxiratga kechiktirishlik e'tiboridan u qattiqroq bo'lganligi uchun, oxiratda jazosi og'ir bo'lganligi uchun. Kama qala ta'ala, Alloh subhanahu va taolo Taha surasi 127-oyatda aytgandek, va la azabul oxirati ashaddu va abqa.
ve ahiretin azabı kattıraktır ve kaluşurak, davamiraktır. Vel ukubatu anva'un kesiratun. Ukubatının köpkine türleri var. Minha şu türlerden bittesi me yeteallaku biddin, dinge bağlıq buladigani. Vahiy eşedduha bu ukubatların en kattığı, en yamanıdır. Allah, Allah saklasın. Nen li'annel ukubatil hissiyete qad yetenebbehu lehel insan. Çünkü hissi ukubatlarına bazen insan agahlanıp kaladı, bilip kaladı. Ama hazihi ama dini ukubat ise فَلَا يَتَنَبَّهُ لَهَا اِلَّا مَنْ وَفَّقَهُ اللّٰهُ. Dini ukubat cezagi ise Allah Teala tavfik bilgen kişiden başka hiç kim agahlanmaydı. وَذَلِكَ كَمَا لَوْ خَفَّتِ الْمَعَسِيَةُ فِي نَزَرِ الْعَاسِيهِ. Bu dini ukubat çünkü günahkarda nazarında günahını yengil bu kalışlığı. Gözüge yengil görünüp kalışlığı. Bana şu ukubattır, bu cezadır. Ama dini ceza köpçülük bunu bilmeydi. فَهَذِهِ اُقُبَةٌ دِينِيَّةٌ. Bu dini bir ukubat cezadır. تَجْعَلُهُ يَسْتَهِينُ بِهَا. İnsanı şimdi halatke çürüdü ki bu günahını kiçkine seneye digen bu kaladı. وَكَذَلِكَ التَّهَوُنُ بِتَرْكِ الْوَاجِبِ. Vacibini terk ilişlikke beyparvalıgem şimdidir. Namaz okumagenige sıkılmaya digen kıpayadı Allah-u Teala. Bu bala, bu ceza ağırraktır. وَعَدَمُ الْغَيْرَةِ عَلَى حُرُمَةِ اللّٰهِ. Allah'ın hürmetlerine gayretsizlik kılışlığı. Yani zinadan gazaplanmasızlığı, şirkten, küfürden gazaplanmasızlık. وَعَدَمِ الْقِيَامِ بِالْاَمْرِ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّهِ عَلِ الْمُنْكَرِ. Ma'rufke büyürüşlik, nahi münkerden nahi kılışlıkta kaim bu meslik. كُلُّ ذَلِكَ مِنَ الْمَصَائِبِ. Şulanı hemen musibettir. Yani böyle günah kılışımız ve ibadete terk kılışımız musibettir. Lekin ko'pchiligi buni musibatligini bilmaydi. Namoz o'qimasam ham yaxshi insonman, men faqirlarga yordam qutiraman deydi. Bu namoz o'qimaganligi eng katta musibat, eng katta jazo bu. Va daliluhu qawluhu ta'ala. Buning dalili Alloh taolaning mana bu so'zidir. Maida surasi 49-oyatda Alloh taolo aytibdiki: "Fa in tawallaw, agar yuz o'girsalar, fa'lam annama yuridullohu an yusibahum bi ba'di zunubihim." Fa'lam, bilib qo'yginki ey Muhammad alayhisalom, Allah Teala ularga ularning bazı günahların sebebinden musibet berişlikni xohlayapti. Qarang, fa in tawallaw deyapti. Agar yuz o'girsa deyapti. Haq qabul qilishmasa, bilginki bu Allohning musibatidir deyapti. Buni ochiq dalil. Va minha al-uqubatu bin nafsi. Yana uqubatlar turidandir, nafsga uqubat bo'lishligi, jazo bo'lishligi. Va zalika kal amrodil uzviyyati va nafsiyya. Bu uzu jasadga bog'liq va nafs ruh ruhoniyatga bog'liq bo'lgan kasalliklarga o'xshab. Ya'ni insonlarning eng ta'sirlangani shu. Bir odam namoz o'qimasa, oyog'i shalib qolsa, bo'ldi, bundan keyin namoz o'qiyman deydi. Darrov tushunadi buni. Lekin bu yengil bu. Yuqoridagi og'riq esa bilmaydi, aldanib yuraveradi. Va minha al-uqubatu bil ahli. Keyingisi ahlga bo'lgan uqubat, ahlizga kelgan jazo. Kafuqdanihim, ularni yo'qotishlik. Ota-onasini o'lib ketishi, farzandini, xotinini o'lib ketishligi. Av amrodin tusibuhum, yoki shu qarindoshlariga keladigan kasalliklarga o'xshab. Va minha al-uqubatu bil mal. Yana uqubatlarning bitta turi molga uqubat kelishligi. Molga jazo kelishligi, kanaqsihi aw talafihi va g'oyir zalik. Molni kamayishligi yoki halok bo'lishi va undan boshqa narsalarga o'xshab. Tamam.